Diqqat! Ushbu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Ana bo'la qol, jangga chiqish vaqting keldi. Mana va nihoyat PvP sivilizatsiyasidan qochish vaqti ham keldi. Va men bilaman buni qanday qilishni. Menga qara, bema'nigarchilik qilmaginda bir zarba bersang men ketaman. Lekin iltimos ko'p gapirma. PvP sivilizatsiyasida qo'riqchiga zarbang bilan to'lov qilasan. Agar bosh tortsang, oxiri yomon bo'ladi. Menga aynan shu kerak. Yo'q, men bugun to'lov qilmoqchi emasman. Obbo, yana ko'p gapirishni boshlayapsan. Yaxshi. Quloq sol, agar sen zarbalaring bilan to'lovni to'lamasang, bilasan nima bo'lishini. Agar sen PvP qo'riqchisi bilan jang qiladigan bo'lsang, senda imkon yo'q. Ha, buni bilaman, lekin nimagadir bugun meni kayfiyatim yo'q to'lovlarni to'lash uchun. Hoy, men sen bilan hazillashayotganim yo'q. Agar o'lishni xohlamasang, to'lovlarni to'lashga majbursan. Ha, yo'q, bo'lmasa men o'lishga tayyorman. Bir daqiqa shoshma. Axir menda 56 ta zarba bor-ku. Hozir men tayyor emas ekanman. Bir daqiqa, men hozir kelaman. Agar men o'ladigan bo'lsam, meni bilaman-ku nima qutqarib qolishini. Axir butun PvP sivilizatsiyasida jon berib turuvchi moslama faqat menda bor-ku. Agar men bu moslamani 3 marta uradigan bo'lsam, o'lganimdan so'ng qayta tirilishim aniq. Bunday kuch nega menda borligini bilmadim-u, lekin men bu kuchni bu yerdan qochish uchun ishlataman. Shuning uchun men mana shu ishni qilishga tayyorman. Bo'ldi, men tayyorman. Men hech qachon kimnidir qo'riqchining qo'liga o'lganini ko'rmaganman. Men uchun o'lim bu mening rejamning bir turi edi. Bu PvP qo'riqchisi meni o'ldirdi, lekin qayta tirilganimdan uni hali xabari yo'q. Shuning uchun borib men qo'riqchini ogohlantirishim kerak. Hoy, yomon emas, yaxshi jang qilar ekansan. Nima? Tushunmadim. Qanday? Nima? Axir men Axir sen o'lgan eding-ku. Axir men nima degandim? Men aytmaganmidim. Shuning uchun yaxshilab o'ylab ko'r. Menga sening yordaming kerak. Chunki men bu PvP sivilizatsiyasidan qochib ketishim kerak. Bo'lmasam sen bema'ni gap emas, rost gapirgan ekansan-da. Jin ursin. Bo'lmasam seni yaxshi ko'rgan qizing ham bormi? Ha, men shuncha gapni devorga gapirdimmi? Men hali unga yaqin ham emasman, hattoki yaxshiroq tanishganim ham yo'q. Chunki men u qizni deb qurbon bo'lgan edim. Unga hali qancha aytilmagan gaplarim bor edi. Mayli, bu haqda u bilan keyinroq gaplashamiz. Demak, PvP sivilizatsiyasida 5 ta daraja bor. Lekin men bor yo'g'i 2 ta darajagacha borib bildim. Unday bo'lsa, nima uchun oxirigacha borishga harakat qilmayapsan? Axir sen o'lib, yana qaytib tirila olasan-ku. Ha, balkim shunday qilarman. Unday bo'lsa, men qanday senga yordam berishim mumkin? Men keyingi darajaga o'tayotganimda eshikni ochib berishing kerak. Chunki boshqa qo'riqchilar meni qanday qilib qayta tirilishimni ko'rishlarini xohlamayman. Qancha kishi kam bilsa, menga shuncha yaxshi. Men faqatgina senga ishonaman. Hoy, nimalar qilyapsan? Men shunchaki faqat seni yoqtirmasligimni aytgan edim. O'zingni bos. Axir men senga ham yordam beryapman keyingi darajaga o'tishing uchun. Shunday qilib men qo'riqchiga bir necha marotaba zarba berganimdan so'ng, uning bosh kiyimi to'satdan sinib qoldi. Jin ursin, meni bosh kiyimim sinib qoldi. Menimcha endi men keyingi darajaga o'ta olsam kerak. Yo'q, rostdanmi? Demak, qo'riqchining bosh kiyimi sinadigan bo'lsa, keyingi darajaga o'ta olar ekanda. Shuning uchun ko'proq zarba xohlashar ekanda. Xo'sh, men bilmayman sening rejalaring bormi yo'qmi, lekin men keyingi darajaga o'tishni xohlayman. Shuning uchun menga sen kerak eding. Men zinalardan tushib darvozalar tomonga yura boshladim. Men umrimda 3-marotaba toshli qilich olishga boryapman. Menimcha bu oxirgisi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Men PvP qo'riqchisi ketmasidan oldin u bilan xayrlashib oldim. Men o'ylaymanki PvP qo'riqchisi bilan 2-darajaga yana ko'risha olamiz deb o'ylayman. Xullas, men qizil darvozalar oldiga yaqinroq bordim. Chunki bu PvP sivilizatsiyada seni hayoting 2 barobar ortadigan joy. Hozir ayni damda qo'limdagi yog'ochlik qilichda ozgina zarba qolgan. Hozircha qilichimda 59 ta zarba bor. Agar toshli qilich oladigan bo'lsam, uning zarbalari 131 zarbadan iborat bo'ladi. Shuning uchun chuqurlikdagi PvP sivilizatsiyasidan o'tishim kerak. Men bilmayman temirlik qilich ham ola olamanmi yoki yo'qmi. Balki bu yerdan xohlagan narsamni olishim mumkindir. Qilich sinishidan qo'rqmasam ham bo'lar. 2-darajaga o'tib olishim uchun men bu yerdan bir narsa sotib olishim kerak. Nima deysizmi? Himoya vositasi albatta. 2-darajaga himoya vositasiz bora olmayman-ku. Lekin men yashilini olaman. Bunday stilni himoya vositasi olish uchun 5 ta zarba kerak, muammosi yo'q. Bu himoya vositasi bilan ko'p narsani hal qilsa bo'ladi. Lekin men temir qilich olishdan oldin menda 5 ta g'alaba bo'lishi kerak. Lekin bu himoya vositasi bilan men o'zimni anchagina xavfsizroq his qilaman. Lekin bu yerda sening qanday himoya vositang emas, bu PvP sivilizatsiyasida aqlni ham ishlatish kerak. Agar 5 marta g'alaba qozonmasang, bu darajadan o'tmagunimcha o'lib tirilaveraman. Chunki men qanday qilib bo'lmasam bu PvP sivilizatsiyasidan chiqib ketishim kerak. Xullas, suvga sakrashim bilan men 2-darajaga tushib qoldim. Ko'ramiz, men bilan gaplashgan PvP qo'riqchisi o'z so'ziga sodiq qolganmikin. Men o'ylashim bo'yicha bu qo'riqchi meni yaxshi ko'rmasa kerak. Chunki u meni yaqinda o'ldirgan edi, meni bema'ni deb aytgan edi. Yana nimalardir haqida gapirdi, lekin buni anglab bilmadim. Tushunmadim. Nega men unga ishonishim kerak ekan? Men darvoza oldiga PvP qo'riqchisini kelishini kutdim. Va nihoyat eshiklar ochildi. Meni ko'ryapsanmi? Endi men 2-darajali qo'riqchi bo'ldim. Sen sal g'alatiroqsan, seni hattoki do'sting ham yo'q. Lekin men senga yordam qarzman. Menga bu gaplar shart emas edi-yu, lekin mayli. Qani yura qol. Men 2-marotaba 2-darajaga tushib qoldim. Endi menda himoya vositasi ham bor va men ishonadigan qo'riqchi ham shu yerda. Hozircha men unga ishonaman.
Oy, menga qara, mana bu darvoza o'rtada nima borligini bilmaysanmi? Agar sen meni u yerga kirgizadigan bo'lsang, balkim chiqadigan yo'l o'sha yerdadir. Ha, lekin bu yaxshi g'oya emas. Agar sen u yerga kiradigan bo'lsang, qo'riqchilar sonidan seni tirik qolishing amri mahol. Eshitilishi sal qo'rqinchli, lekin u yerda hech nima qurilmagan menimcha. Buni keyingi qismda bilib olamiz. Mayli, chalg'imaymiz. Xo'sh. Mana men toshlik qilich sivilizatsiyasiga ham yetib keldim. Bu gal men bu darajaga kelib o'lmoqchi emasman. Mayli, bu haqida gapirmoqchi emas edim, lekin men to'xtamoqchi emasman. Haligi qizdan yordam so'rasammikin? Bu yerda yo'q-ku. Mayli, ajoyib. Endi men yana bitta o'zimman. Zato endi meni video tasvirlarim yo'qolmagan. Ancha vaqt bo'libdi-ya video tasvirga olmaganimga ham. Meni ismim yozilgan nishonni oldiga keldim. U hali ham turgan ekan. Toshlik qilich sivilizatsiyasida men hali yana 3 ta g'alaba qozonishim kerak. Temirlik qilich olishim uchun. Men hali 3 ta g'alaba qozonishim uchun menda 106 ta zarba bor ekan. Menimcha 100 ta zarba dushmanlarni yo'q qilish uchun yetsa kerak. Balkim yetmasligi ham mumkin. Hech nima deb emaydi. Agar men 100 ta zarba bilan mag'lub qila olmasam, demak meni joyim bu yerda emas ekan. Men albatta g'alaba qozonishim kerak keyingi PvP sivilizatsiyasiga o'tishim uchun. Demak men birinchi navbat PvP bozoriga boraman. Balkim men u yerda kimnidir. Wow! Bu yer men o'ylaganimdan ko'ra chiroyli bo'libdimi? Hamma uchun ham emas, albatta men uchun chiroyli bergan. Salom, men seni yana ko'rganimdan xursandman. Ha, sen tirilish bo'yicha yolg'on gapirmagan ekansan. Oldinga qilgan ishim uchun uzr so'rayman. Hech qisi yo'q. Axir menda boshqa iloj ham yo'q edi. Axir meni o'lishim aniq edi. Balki sen bilan yaqinroqdan tanishish vaqti kelmaganmikin, ha? Mayli, men sen bilan uchrashuvga chiqaman. Faqat meni qo'limdagi qilichim singandan so'ng chiqaman. Nima tushunmadim? Bu deganiki o'lganimdan so'ng chiqaman. Yo'q, haligi quloq sol. Biz hozir bir-birini nobud qiladigan sivilizatsiyada yashayapmiz. Shuning uchun sen bilan sevishamizmi demoqchi edim. Men haligi menimcha bu PvP sivilizatsiyasida sevgi bo'lmasa kerak. Keyingi video tasvirim qayg'uli bo'ladi. Gapirib bo'ldingmi? Qani endi ortimdan yur. Yo'q, men sen ketyapsan deb o'ylabman. Men bu la'nati PvP sivilizatsiyasida yolg'iz qolaman deb o'ylagandim. Lekin yo'q, men bu qizning xonasiga kirdim. Devorga osilib turgan nishonga bir qarasam, bo'lishi mumkin emas. Sen PvPda 5 marta g'olib bo'ldingmi? Qoyil, senga gap yo'q, tasanno. Mana endi sen temirlik qilich ola olasan. Shuncha g'alabang bilan bu yerda nima qilib turibsan? Bugundan boshlab sen ham harakat qilgin 5 marta g'olib bo'lishga. Sen yaxshiroq jang qilishni o'rgansang, biz bir jamoa bo'lamiz. Ha, albatta, bu meni qo'limdan keladi. Men yana 3 marta g'olib bo'lsam bo'ldi. Bo'lmasa boshladim, sarguzasht qiziqroq bo'ladimi deyman. Hozircha men hamma ishimni tashlab video uchun tasvir olaman. Xo'sh, biz yana bir bor 2-darajadagi PvP sivilizatsiyasidamiz. Bu safar mening himoya vositam bor va boshlanishi yomon boshlanmadi. Endi bilmadim, meni kuchim yetadimi yo'qmi, lekin harakat qilib ko'raman. Lekin men sevgan qiz meni sevmasligini hozir bildim. Jin ursin. Albatta buni eshitish qiyin, lekin nima ham qilardim? Nima qilyapsan? Men senga 5 marta g'alaba qil dedim, o'zing gapir demadim. Maylimi, men o'zimni videomni tugatib olsam? Bu masxaraboz meni guruhimda ekanligiga haligacha ishonmayman. Hozircha videoni tugatamiz, chunki kelib beliga tepishdi. Mana endi ishga kirishsa ham bo'laveradi. Men temir qilich olishim uchun yana 3 marta g'olib bo'lishim kerak. Men PvP sivilizatsiyasida yaxshi jangchi emasman, lekin ishonadigan insonlarim bor. Va ular menga albatta yordam berishadi. Mayli, videoni tugatamiz, keyingi uchrashguncha xayr. Bu xonada kimdir bormi? Albatta kimdir bo'lishi kerak-da. Oy, kim bor? Kim u baqayapti? Pizzangiz keldi, janob. Men pizza zakaz qilmaganman. Yo'q, ishonchingiz komilmi? Jin ursin, menimcha bu ish bermasa kerak. Ha, men pizza zakaz qilgan edim. Shunchaki eshikni oldida qoldirib keting. Yo'q, meni rejam ish berdi. Xo'p, bo'ladi. Mana men pizzani eshik oldida qoldirib ketyapman. Men ketdim. Qara meni pizzam, nima qilding pizzani yaramas? Bu yerda hech qanday pizza yo'q edi. Nima balo, sen toshmisan, nima balo? Mening ismim Ko'klam. Men bu yerda gap sotish uchun emas, sen bilan jang qilishga kelganman. Men bu yerda jangchi bilan emas, tosh bilan jang qilayotganga o'xshardim. Lekin men bu jangda mag'lub bo'lmasligim kerak. Yaxshiyamki meni himoya vositam ish berdi. Va nihoyat men 3-g'alabamni qo'lga kirgizdim. Qo'limdagi qilichimni zarbalarga ham tiklab oldim. Men yana 2 marta g'alaba qilsam bo'ldi. Lekin keyingi jangga chiqishim uchun men PvP bozoridan o'zimga yegulik olishim kerak. Baxt qushi boshimga chichib PvP bozoridan sog'omon keldim bir bo'lak go'sht bilan. Har baloni sotib olmadim, faqatgina o'zimga kerakli narsani sotib oldim. Menimcha menga endi aql kirayotganga o'xshaydi. Mana endi keyingi jangga tayyorlansam ham bo'laveradi. Kechirasiz. Yo'q, qudratingdan bu yana kim bo'ldi? Men sen bilan jang qilmoqchi emasman. Shu atrofda meni do'stim Ko'klamni ko'rmadingmi? Uni hozir o'ldirdim-ku. Biz u bilan qalin do'stmiz. U mana shu yerda yashaydi. Ha, yo'q, men uni ko'rganim yo'q. Senda balkim uni rasmi bordir. Balkim senga yordamim tegar. Tushunmadim, uning ko'rinishi toshga o'xshaydimi? Men tushunishim bo'yicha seni do'sting Ko'klam bu toshga o'xshaydimi? Balkim sening do'sting Ko'klam mana shudir. Balkim u toshga aylanib devor bo'lib qolgandir. Yo'q, qanday u devorga aylanadi? Axir u inson-ku. Men qayerdan bilaman sen toshga o'xshaydi deyapsan-ku? Aha, demak sen Ko'klamni yo'q qilgansan, to'g'rimi?
Ha, aldashni xohlamayman. Biz u bilan jang qildik, u mag'lub bo'ldi. Ikkinchi marotaba jang shu zahotiyoq boshlandi. Men o'zimni juda ham kuchli seza boshladim. Menda 5 ta yurak qolganda men uni mag'lub qildim. Mana endi menda 4 ta g'alaba bor. Yana bir marta g'alaba qilsam bo'ldi. Men o'z darajamni ko'tarib olaman. Shunda men shoshilib yana bir marta jang qilmoqchi edim. Keyin bildim raqibimni xato tanlagan ekanman. Hajjin ursin. Yaxshi yangilik shuki, men PvP sivilizatsiyasida hech qachon o'lmayman. Shuning uchun yana bir marta sinab ko'raman. Oy, sen bilan qayerga to'xtab qolgan edik? Tushunmadim, men seni hozirgina mag'lub qildim-ku, qayerdan qaytib kelding? Men qayerdan bilaman? O'zim ham shu savolga javob izlayapman. Men 2 marta zarba berganimdan so'ng va nihoyat 5-g'alabamni qo'lga kiritdim. Men hech o'ylamagan edim bu sivilizatsiyada 5 marta g'olib bo'laman deb. Mana endi men shu yerdaman. Meni haligacha ishongim kelmayapti. Biz ha demay 3-darajaga chiqib olamiz. Xo'sh, qani nimani kutyapmiz? Olg'a. Bizning har bir vaqtimiz g'animat. Ha, do'ndiqcham, to'g'ri aytasan, olg'a. Undan oldin men zudlik bilan video tasvir yozishim kerak. Bu safar video tasvirda men emas, sen tushasan. Nima, ustimdan kulyapsanmi? Men senga nima deyapman? Har bir vaqtimiz g'animat. Men hech qachon bunday qilmayman. Quloq sol, 3-darajaga nima bo'lishini bilmaymiz-ku. Balkim bu seni oxirgi video tasviring bo'lishi mumkin. Shunchaki sen o'zingni his-tuyg'ularing haqida gapir. Men hozir o'z vaqtimni bekorga o'tkazyapman. Hozir sen bu yerga olayotgan video tasviring itga ham kerak emas. Buni it ham ko'rmaydi. Abbo, boshlanishi yomon emas. Keyingi safar jonkalarim, toychoqlarim deb chiqqin. Bo'ldi, bu birinchisi va oxirgisi bo'ladi. Agar sen yana bir marta shunday gapiradigan bo'lsang, men seni o'zim 1-darajaga tushirib qo'yaman. Mayli, hech bo'lmasa bir nima u haqida bilib oldingiz-ku. Xullas, bu qiz bilan men PvP sivilizatsiyasida temir qilich olish arafasida turibmiz. Lekin biz bilmaymiz oyog'imiz tagidagi yer osti dunyosi qanday ekanligini. Buni faqatgina temir qilich olganimizdan so'ng bilib olamiz qancha umr ko'rishimizni. Buni faqatgina men aniqlab kela olaman, chunki men u yerga bitta o'zim ketmoqchiman. Biz bu qiz bilan kelishib oldik. Birinchidan menda qayta tirilish imkoniyati bor. Shuning uchun birinchilardan bo'lib men tekshirib kelaman. Agar men 5 daqiqa ichida qaytmasam, u ortimdan keladi. Agar nimadir noto'g'ri ketib qolsa, men yana hammasini boshidan boshlab yana bu yerga birga kelishimizga to'g'ri keladi. Bo'lmasam oldimizdan chiqqan to'siqlarni birga kutib olishimizga to'g'ri keladi. Xullas, bizning rejamiz mana shunday. 3-darajada video kamera bor degan umiddaman, chunki men ko'proq tasvirga olishim kerak. Xullas, men koridorga kirib oldim. Bu koridorlar 2-darajadagi koridorlarga o'xshar ekan, lekin bu yerning devorlari oq betondan qilingan edi. Men ichkariga kirishim bilan mening qo'limdagi toshlik qilich temirlik qilichga aylandi. Bu PvP sivilizatsiyasida yangi hayotimning boshlanishi edi. Xo'sh, bu yerda men 3-darajaga kirishimdan oldin anchagina narsalar sotib olsam bo'ladi. Shunchaki o'zimga eslatib qo'yishim kerak. Har bir zarba bu mening hayotimga teng. Shuning uchun qilichni emas, aqlni ham ishlatish kerak. Xo'sh, mana men tubiyoq chuqurlikka ham keldim. Agar men hozir sakraydigan bo'lsam, orqa qaytish imkoniyati bo'lmaydi. Men bu yerga keldimmi, demak men o'lmasligim kerak. Xo'sh, men do'konlarning biriga kelib o'zimga nima sotib olishni o'ylay boshladim. Temirlik himoya vositasi 50 ta zarba evaziga, Jinorson juda ham qimmat ekan-ku. O'zi mening qilichimda nechta zarba bor? Men bitta zarba berganimdan so'ng qilichimning zarbalariga bir qarasam, 250 ta zarba berish uchun imkoniyat bor ekan. Axir bu ajoyib-ku. Men o'zimga temirlik himoya vositasi oldim. Menda hali yetarlicha 200 ta PvP zarbalari bor. Jinorson 4-darajaga chiqib olgandan so'ng zarbalar nechtaga o'zgarar ekan? 5-darajaga chiqqandan keyinchi. Bu yerda nima bor ekan? Yashil himoya vositasi. Lekin menda 200 ta zarba borda. Mayli, yonib ketsin, ichiga alov olaman. Meni birdaniga kasalim uyg'onib yana sotib olishni boshladim. Bu har doim yashil kiyinib yurgan, chunki bu mening stilim. Xullas, ko'rib turganingizdek, men o'zimni to'xtatay olmadim. Bu yerda nima bor ekan? Bir chelak suv bor ekan. Olamiz. Xo'sh, bunisini menga, bunisini ham olamiz. Meni oldimda ikkita yo'l turibdi. Kamera olsammikin yoki PvP sivilizatsiyasidan uy olsammikin? Bo'ldi, men o'ylab ko'rdim. Men o'zimga qasrday uy olaman. Keyin esa qaytib kelib albatta kamera olaman. Va nihoyat mening temirli qilichim sindi. Jinorson, endigina yaxshi hayot kechiramiz deganda qilich ham sinib qoldi. Jinorson, men PvP battlega yetib bormasdan ham o'lib qoldim. Quloq sol, sen har 5 daqiqada o'lyapsan. Sen shunday ketaversang, men o'z fikrimni o'zgartirishim mumkin. Oy, quloq sol, 3-daraja juda ham qiyin daraja ekan. Sen juda ham kuchli bo'lishing kerak, tushunyapsanmi? Yaxshi, men harakat qilaman kamroq o'lishga. Quloq sol, senga bir savolim bor. Biz sen bilan do'stmizmi? Esing joyidami? Biz hech qachon do'st bo'lmaymiz. Men shunchaki o'z darajalarimni ko'tarmoqchiman xolos. Mayli, shunchaki aytdim qo'ydim-da. Lekin meni bir savol qiziqtiryapti. Men haligi qiz bilan do'stmiman yoki yo'qmi? Bu yerda qanday qilib do'st bo'lishni ham bilmayman. Birinchidan bu yerda do'st bo'lganlar bir-birini ismini biladi. Biz sen bilan qanday do'st bo'lamiz? Sen hattoki meni ismimni ham bilmaysan. Hoy, shoshma, axir sen meni ham ismimni bilmaysan-ku. Seni isming Evbo, chunki isming boshingning ustida turibdi. Jinorson, buni insonlar ko'ra olishadimi? Men aytdim, nega meni boshim aylanyapti? Mayli, shunisiga ham rahmat. Bir kun kelib balkim men seni ham ismingni bilib olarman. Lekin men hozir juda ham uzoq tushuntirishim kerak. Xullas, hozir men senga borini borligicha aytib beraman.
Hech narsani men sendan yashirmoqchi emasman. Lekin devorning ortida shunchalik dushman ko'pki, u yerda nafas olib ham bo'lmaydi. Demak, sen bo'lar bo'lmas narsalar sotib olgansan, shuning uchun qiliching sinib qolgan, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Men o'zimga himoya vositasi olmoqchi edim, lekin juda ham ko'p olib yubordim. Xullas, men birinchi marta bu yerga kelib, o'lib yana qaytib keldim. Mana endi men bu yerda mana bu qiz bilanman. Men ozgina qo'rqyapman, chunki men bu yerda nima sotib olishimni bu qiz hammasini ko'radi. Lekin meni kimdir kuzatib turishi ham kerak-ku. Va nihoyat endi biz ikkimizda ham temir qilichlar bor. Va biz keyingi PvP sivilizatsiyasiga o'tishga ham tayyormiz. Qiz o'ziga temirlik himoya vositasi olishga kirishdi. Chunki bu unga juda ham kerak edi. Albatta menga ham kerak albatta. Men yashil himoya vositasi olmoqchi edim, keyin o'ylab ko'rdim. Men uning qilichini tagiga o'lib ketishni xohlamadim, shuning uchun menga kerak emas yashil himoya vositasi. Agar u 100 ta zarba bo'ladigan bo'lsa, demak u juda ham chiroyli. Seni esing joyidami? Bizga seni olgan uying nima keragi bor? Biz PvP sivilizatsiyasida g'olib bo'lmoqchimiz. Seni uyingni nima keragi bor? Hey, axir bu PvP sivilizatsiyasidagi eng kurtoy uylardan biri-ku. Hey, nima qilyapsan? Mayli, men olmayman. Nimaga qaytib tirilish qobiliyati faqatgina senga berilgan ekan-a? Mana va nihoyat 3-darajaga ham yetib keldik. Agar tayyor bo'lsang menga ayt, birga sakraymiz. Pastga tushib olganimizdan so'ng jang qilishga tayyorlan. Qani olg'a. U qaytib kelmaydi. Mana endi men video kamera sotib olaman. Men uy olmasam ham, lekin video kamera olaman. PvP sivilizatsiyasida video kamerasiz yashashdan ko'ra o'lgan yaxshi. Mana endi esa men tayyorman. Temir qilichli PvP sivilizatsiyasidagi hayot boshlandi. Men tepadan sakraganimdan so'ng suvning ichiga tushdim. Chunki 2-darajaga ham xuddi shunday bo'lgan edi. Bu yerda it ham, bit ham dushmanlar ham yo'q ekan. Mayli, men senga bir savol bersam. Bu yerga tushishing uchun 30 sekund vaqt ketdi. Uni nimaga sarflading? Men haligi buni senga aytsam, baribir bu senga yoqmaydi. Buni bilishing shartmi? Bu yerda bitta video kamera uchun o'lib ketish bu shunchaki kulgili. PvP sivilizatsiyasida qanday qilib yashaganimning videosi chiqsa, keyin meni tushunasan. Nima uchun video jurnal olganimni. Bu daraja salgina g'alati edi. Chunki bu yerda PvP sivilizatsiyasidagi bironta qo'riqchi ham ko'rinmas edi. Bu yerdagi yo'llar ochiq, bemalol kirib ketsak ham bo'laveradi. Bu yerga kuchning foydasi yo'q. Demak, men u qizning ortidan boraman. Zinadan pastga tushgandan so'ng tunnel ichiga tushib qoldik. Bu yerdagi eshiklar ham ochiq ekan. Va biz 3-darajadagi PvP sivilizatsiyasiga ham kelib oldik. Bu yerda har tomondan men ko'rmagan daraxtlar bor edi. Bu yerdagi PvP sivilizatsiyasining devorlari oq toshdan qilingan edi. Bu degani temir qilichlik darajaga keldik degani. Demak, bu yerda hattoki PvP qo'riqchilari ham yo'q ekan va bizga birdaniga hujum qilishni boshlashdi. Ularda esa albatta temir qilich bor edi. U bizga bir necha marotaba zarba berib shunchaki ketdi. O'zi bu yerda nimalar bo'lyapti? Tushunmadim. U hozir qilich ovozda gapirdimi yoki menga shunday tuyuldimi? Men haligacha tushunmayapman. Men sizlardan kechirim so'rayman. U shunchaki sizlardan biringiz qudratli deb o'ylagan. Tarixda yozilishicha, qudratli o'yinchini hech qachon mag'lub qilib bo'lmas ekan. Shuning uchun ikkingizning orangizda ham qudratlilar yo'q ekan. Quloq sol, agar sen jang qilmoqchi bo'lsang, 2ga 1 jang qilishingga to'g'ri keladi. Men bilaman, sen qo'qqisdan zarba bermoqchisan. Hoy, o'zingni bos. Bu yerda temir qilichi borlar jang qilmaydi. Bu yerda o'zingizni xotirjam his qiling. Bu yerda jang degan narsa bo'lmaydi. Bu yerda qancha xohlasangiz yashashingiz mumkin. Tushunmadim, temir qilich bilan jang qilish kerak emasmi? Shoshma, bo'lmasam sening sheriging nima uchun qilich ovozda gapirib ketdi? U bola PvP tilida gapiradi. Uni tushunish qiyin. Men tushunishim bo'yicha siz ikkingiz uchun uy kerak. To'g'rimi? Agar sizda yana qandaydir savollar bo'lsa, men o'z qasrimda bo'laman. Tashrif buyurishingiz mumkin. Shunday qilib bu o'yinchi ham bizning oldimizdan ketdi. Lekin uning aytgan gaplari biz uchun jumboq bo'lib qoldi. Biz anchagina ma'lumot oldik. Sen ham men o'ylagan narsani o'ylayapsanmi? Nima deb o'ylaysan? Biz ham PvP tilini o'rganamizmi? Nima? Hech qachon men u tilni o'rganmayman. Mayli, buni ikkinchi savol deb chetroqqa surib qo'yamiz. Biz zinalar bilan tepaga chiqib o'zimizga bo'sh xonalar qidira boshladik. Va bizning xonamiz yana qarama-qarshi xonalar bo'lib chiqdi. Mana endi men hech narsadan qo'rqmasam ham bo'laveradi. Men kimgadir suyana bilaman. Men tushunmadim. Temir qilichi borlar PvP sivilizatsiyasida nima uchun jang qilmas ekan-a? Xullas men xonamga kirib oldim. Stoykani o'rganimdan so'ng eshik yopildi. Mana endi shu yer mening uyim, lekin bu yerda nimadir g'alati edi. Bu yerda rasm oldida devorga osilgan ismim yozilgan nishon yo'q edi. Necha marotaba g'alaba qilganim yozilishi kerak edi. Lekin bu yerda hech kim jang qilmas ekan. Xullas bu yerda hamma narsa charkashib ketdi. Shuning uchun men video kamerani yoqib o'zimga o'zim gaplashishni davom etaman. Xullas men 2-darajaga bo'lganimda PvP bozoriga borgan edim va u yerda yangi buyumlar sotilayotganini ko'rdim. Birinchidan u yerda Evboning yumshoq o'yinchoqlari bor edi. Jin ursin, men o'zimni o'yinchog'imni o'zim sotib olishim ham mumkinmi? Bunday o'yinchoqlarni sotib olish 1 hafta davom etadi. Mana shu video tagidagi silka orqali sotib olishingiz mumkin. Bu nima ekanligini men haligacha tushunmadim. Agar nimadir sotib olish kerak bo'lsa, men bu o'yinchoqni albatta sotib olaman. Xullas temir qilichlik sivilizatsiya men o'ylaganchalik emas ekan. Men o'ylagandimki bu yer oldingilardan ham qiyinroq deb. Haligi o'yinchi aytganidek bu yerda bexavotir yashasa ham bo'ladi.
Albatta eshitilishi yomon emas u, lekin keyingi darajaga o'tish uchun bu yerda belgi ham yo'q edi. Savolim shundan iboratki, keyingi daraja qanday va unga qanday borsa bo'ladi. Bu sivilizatsiyani tekshirib chiqsam, balkim o'z savollarimga javob olarman. Men xonamdan chiqqanimdan so'ng bu yerda birinchi qo'riqchini uchratdim. Hoy, shoshma, ey! Men sendan bir narsani so'ramoqchiman. Ey, axir sen ikkinchi darajada men bilan tanishib qolgan qo'riqchisan-ku. Seni lavozimingni ko'tarishdimi? Tabriklayman. Rahmat, seni ham tabriklayman temir qilich olganing bilan. Xo'sh, qanday savollar bor? Savollar juda ham oddiy. Xullas bu yerda qanday jang qilish, keyingi darajada qanday o'tib olish, savollarim shundan iborat edi. Ha, bu savollaringga javob bera olaman. Bu yerda tekshiruv bo'lmaydi, bu yerda jang ham bo'lmaydi. Faqatgina sendan talab qilinadigan narsa shuki, bu yerda qudratli o'yinchi tushib qoladigan bo'lsa, uni hurmat qilishing kerak. Albatta bu shart emas, lekin bu yerdagilar qudratlilarga ishonadi. Agar hurmat qilmaydigan bo'lsang, seni hamma yomon ko'rib qoladi. Xullas savollaringga javob olding degan umiddaman. Bu yerda tushunishim bo'yicha tekshiruv yo'q, keyingi darajaga o'tish ham yo'q. Faqatgina qudratlilarni kutib, uni faqatgina hurmat qilish kerak ekan. Qudratlini qudratingga uray seni. Men qo'riqchi aytgan xonaga kirdim. Xonaning o'rtasida esa bahaybat bino turgan edi. O'zi bu yerda nimalar bo'layotganini men haligacha tushunmayotgandim. Lekin bir kunning ichida ikki kishi menga qudratli haqida gapirishdi. Men binoni atrofini aylanib qarasam, zina bor ekan. Keyin esa men zinaga yaqin bordim. Men shu zinadan kimdir chiqib ketganini ko'rdim va men orqasidan bora boshladim. Tepalarga chiqib ne ko'z bilan ko'rayki, bugun bizga birinchilardan bo'lib hujum qilgan ishtirokchilardan biri edi. U shu paytgacha zirhli stoykani qo'lidagi qilichi bilan urib o'tirgan ekan. Ey oshna, o'zi sen bu yerda nima qilib o'tirganding? O'zi nima uchun bu stoyka? Sen nimadir sotib oldingmi yoki nimadir qildingmi? Obbo, axir men PPP tilini tushunmayman-ku. Xullas u nima deganini tushunmadim. Xullas men stoykaga o'zim yaqin bora boshladim. Bu nima ekanligini yaqindan borib o'rgana boshladim. Qo'riqchi aytgan edi, agar qudratli kelsa, uni hurmat qilish kerak degan edi. Xo'sh, menda 177 ta zarba bor, bittasini yo'qotsam hech nima qilmaydi. Men stoykaga qarab bir batta zarba berdim, bir nima o'zgararmikin deb. Xullas hech nima o'zgarmagandan keyin men tushib ketdim. Men shunchaki bekorga bitta PVP zarbamni yo'qotdim. Hech qisi yo'q, menda zarbalar ko'p. Mana men ikkinchi xonaga ham kirib oldim. Meni boyagi o'yinchi o'zini uyiga taklif qilgan edi. Shuni uyini qidira boshladim. PVP qasrlar qayerda joylashgan ekan? Bo'lishi mumkin emas. Kimdir PVP xursandchilik keltirmaydi degan edi. Agar men yuqori qavatdagi uyga yashaganimda edi, PVP sivilizatsiyasi davom etmagan bo'lardi. Chunki men bu yerda umrbod qolgan bo'lardim. Oy, kimdir bormi uyda? Ichkaridan meni ovozimni eshitgan zahoti eshik ochildi. Bilaman, sen umringda birinchi marta PVP qasrni ko'ryapsan. Shuning uchun o'z uyingdek his qilaver. Yo'q, rostdanmi? Bo'lishi mumkin emas. Yo'q, xudoyim. Xonani kattaligini, katta krabat, video kamera ham bor ekan. Bundan ortiq baxt bormi? Basen ham bor ekan. Menga aynan shu kerak. Axir men 100 yildan beri cho'milganim yo'q. Bu basen men ko'rgan eng chiroyli basen ekan, to'g'rimi oshna? Biz hozir bir-biri bilan jang qilib, lekin nima uchun jang qilayotganini bilmaydigan bir zamonda yashayapmiz. Lekin bunday boyliklar meni quvontira olmaydi. Obbo, shunday uyda g'amgin bo'lish mumkinmi? Men shunchaki sendan basen haqida so'ragandim. Xullas, senga beradigan savollarim bor. Nima uchun 4-darajaga chiqish uchun bu yerda jang qilishmaydi? Chunki 4-darajada hech kim tirik qolmaydi. Tushunmadim, 4-darajadan hech kim tirik chiqmaydimi? 4-darajada nima afzallik bor ekan, boshqa darajalarda bunday afzallik yo'q. Tillodan bo'lgan qilichni olgan zahoting o'z hayotingni axlatga tashlagan bo'lasan. U yerda faqat senda 30 ta zarba bo'ladi. Agar sen u yerda bitta xato qiladigan bo'lsang, seni hayoting shu zahotiyoq tugaydi. Shuning uchun biz qudratlini kutyapmiz. U bizning yo'l boshlovchimiz bo'ladi. O'zi qudratli deganlaringiz kim o'zi? Men seni ortingdan borishim kerakmi? Mayli. Bu o'yinchining ismi Pirmat ekan. U meni yana shu bino bor xonaga olib keldi. Uning aytishicha, qudratli mana shu yerda ekan. Yana u aytdiki, qudratlining qilichi hech qachon sinmas ekan va u hech qachon o'lmas ekan. Chunki qudratli hech qachon o'lmaydi, uni hech kim o'ldira olmaydi. Tushunmadim, sen mana shu toshga qarab shu narsalarni bilib oldingmi? Bu gaplar toshlarga yozilgan. Qudratlilar 1-darajada dunyoga keladi. Shunda Pirmat devorga o'yib yozilgan yozuvga qaradi. Yuqoridagi devor yog'ochdan edi. Men bir narsani tushunib yetdim. Axir men yog'och qilich beradigan darajada tug'ildim-ku. Axir faqat men o'lib qaytib tirila olaman-ku. Nahotki men qudratlilardan biri bo'lsam? Agar shunday bo'lsa, bundan insonlar xabar topadigan bo'lsa, bilmadim oxiri nima bilan tugarkin. Jinerson qudratli degani bu boshimga bosh og'riq degani-ku. Yaxshiyam bu men emasman, to'g'rimi Pirmat? Ha, bu sen emassan. Men sen qudratli emasligingni oldindan bilganman. Chunki qudratli senga o'xshagan bo'lmaydi. Bo'pti, mayli, chuqurlashmaymiz. Balkim qudratli PVP otpuskasiga chiqib ketgandir. Agar ularga otpuska berilsa, agar men rostdan ham qudratli bo'lsam, men PVPdagi eng qudratli bo'lishim kerak. Tillolik qilish darajasidan ham o'tish qiyin bo'ladigan bo'lsa, lekin buni bir sinab ko'rish kerak. Axir umrimiz davomida bir marta sinab ko'rmasak, uni qandayligini bilmaymiz-ku. Biz tashqaridagi hayot qanday ekanligini bilmaymiz-ku.
Balki biz uchun berilgan bu yerdagi hayot bizga berilgan imkoniyat va biz uchun bir ne'matdir. Xullas Pirmat shu gaplarni gapirib o'z xonasiga ketdi. Lekin mening ko'p savollarim yana javobsiz qoldi. U yerdagi hayot bu yerdan ham zo'r bo'lsa-chi? Men hammasini o'ylab ko'rdim. Balkim unday emasdir. Men bir narsani bilaman. Yashab qolish uchun bir-birimiz bilan jang qilish bu bizga berilgan ne'mat emasligini bilaman. Ularning aytishicha, qudratlini hech qachon hech kim mag'lub qila olmas ekan. Uning zarbasi boshqalarning zarbasidan ko'ra qudratli ekan. Hoy, bo'ldi, hozir meni o'ldirib qo'yasan. Ha, yomon emas, anchagina tajriba oshib boryapti. Endi menga tillolik sabzini ber. Bu yerdagilar umrini oxirigacha shu sivilizatsiyada yashab qolishga tayyor. Lekin men emas. Shuning uchun men jangovar hislatimni oshiryapman. Jang qilib shug'ullanish yaxshi-yu, lekin o'z zarbalaringni yo'qotasan-da. Va bu seni hayoting degani. Agar tillolik qilish darajasi ular aytganiday bo'lsa, men u yerga borishga tayyorman. Pirmat aytdiki, 4-darajaga hali hech kim bormagan ekan. Men o'ylashim bo'yicha u yerdagi hayot bu sivilizatsiyadagi darajalardan ko'ra yaxshiroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Lekin muammo shundaki, o'zing bilmagan narsaga qanday qilib tayyorlanishni ham bilmaysan. Men bir qarorga keldim. Men bu yerda kutishdan charchadim. Menda qaytib kelish imkoniyati bor ekan, men bu imkoniyatdan foydalanaman. Men Qizil darvozadan o'tib o'z tillolik qilichimni olaman. Bu sivilizatsiyada har bir oqim bir-biriga o'xshaydi. Ular yo'l boshlovchimiz bo'ladi deb qudratli kishini kutishyapti. Balkim ular meni kutishayotgandir. Balkim ular o'ylagan qudratli kishi mendirman. Agar ular o'ylagan kishi men bo'lmasam, hammasi oyday ravshan. Tillolik qilich olish ularga orzu bo'lib qoladi. Lekin men uchun emas, bu yerga kutishdan foyda yo'q. Men xonamning eshigini yopmasam ham bo'ladi, chunki bu yerda hech kim bir-biriga tashlanib, bir-biri bilan jang qilmaydi. Shunday qilib men o'z zarbalarimni asrab qo'yaman. Men keyingi darajaga o'tishim uchun albatta nima qilaman? To'g'ri topdingiz, video tasvir yozib olaman. Xullas men PvP sivilizatsiyasidagi 4-darajaga bormoqchiman. Men o'lishdan qo'rqmaymanmi? Albatta yo'q, axir men tirilib kelaman-ku. Ular o'ylagan qudratli kishi menmanmi? Albatta men. Agar butun sivilizatsiya menga ishonadigan bo'lsa, agar ular o'ylagan yo'l boshlovchi men bo'ladigan bo'lsam, demak to'g'ri o'ylashgan. Hali xulosa chiqarmaslik kerak. Agar men ularni yuzini yerga qaratib qo'ysam-chi? Chunki bu yerdagilar ham kimgadir suyanishni xohlashadi. Agar men ularni xafa qilib qo'yadigan bo'lsam, albatta ular menga qarshi chiqishadi. Hozircha bu haqida o'ylamaslik kerak. Agar men 4-darajaga borib o'lib qolsam, men o'zimga albatta qaytib kelib qasr sotib olaman. Xullas, bizning keyingi rejamiz. Men tillolik qilich beradigan darajaga boraman. Hech kim bu darajaga hali bormagan. Agar men u yerda o'lib qolsam, yana qaytib kelib harakat qilib ko'raman. Tushunmadim. Bu yerda obnovleniya kelganmi? Video kameraga ham obnovleniya bo'ladimi? Kimgadir yuborish tugmasi bor ekan. Mayli, bosib ko'raylikchi. Shoshmang, agar men tasvirga olgan videolarni boshqa sivilizatsiyadagilar ko'rsa-chi? Ha, mayli, hozircha xulosa chiqarmaymiz. Hoy, men yuborgan video tasvirni mabodo sen ko'rmadingmi? Ha, yo'qmi? Mayli. Xo'sh, ketish vaqti ham bo'ldi. Agar kimdir men yo'qolib qolganimni sezib qolsa, ularga shunday degin. Yer ostida chuqur kavlab o'sha yerga tushib PvP tilini o'rganyapti degin. Mayli, senga omad yor bo'lsin. Mayli, sen ketayotgan ekansan, sendan bir narsani so'rasam maylimi? Seni isming nima? Meni shu paytgacha bitta ismimni so'rashing uchun 3 ta seriya o'tib ketdi. Mening ismim Nayzangul. Nayzangul? Ha, mayli. Va nihoyat men seni ismingni ham bilib oldim. Men sen bilan hali do'st bo'lganim yo'q. Sen meni haqimda hali hech nimani bilmaysan. Sen shunchaki meni ismimni bilib olding. Biz hali do'st emasmiz, chunki qo'riqchi aytgan ediki. Ha, mayli. Bu haqida men kelganimdan keyin gaplashamiz. Xullas men qizil darvozalar tomon yura boshladim. Bu sivilizatsiyada faqat mana shu darvozalar orqali darajalarga o'tib bo'ladi. Men darvozani oldiga kelganimdan so'ng stoykani bir zarba bilan urib darvozani ochdim. Meni taxminlarim to'g'ri bo'lib chiqdi. Bu darvozalarni ochish uchun sen hech qanday jangga qatnashishing ham kerak emas ekan. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa edi, men hech qachon bu yerga kelib bilmagan bo'lardim. Va nihoyat men ichkariga kirib oldim va tillolik koridor tomon yura boshladim. Va nihoyat mana shu yerda mening temir qilichim tillolik qilichga aylanadi. Pirmat aytganiday, agar men tillolik qilich oladigan bo'lsam, mening yashab qolish imkoniyatim kamayadi. Endi hozir menda bunday imkoniyat yo'q. Temirlik qilichim bo'lganida 250 ta zarba berish imkoniyati bor edi. Hozir esa bunday imkoniyat menda yo'q. Xullas men PvP sivilizatsiyasidagi 4-darajaga bormoqchiman. Men o'lishdan qo'rqamanmi? Albatta yo'q. Axir men tirilib kela olaman-ku. Men ular o'ylagan qudratli kishiman? Albatta ha. 4-darajadagi koridorlarda men bir narsani tushunib yetdim. Bu yerda o'zimga himoya vositasi oladigan do'konlar yo'q edi. Bu yerda himoya vositasi, oziq-ovqat, hattoki video kamera ham yo'q ekan. Ha, mayli, balkim bu yaxshilikkadir. 4-darajaga olib boradigan mening yagona narsam bu tillolik qilichim. Bu degani men bu PvP sivilizatsiyasida yashab qolishim uchun menga tillolik qilishim yordam beradi. Bu tillolik sivilizatsiyada yashab qolish uchun har bir zarbang sen uchun muhim ekan. Xullas men tayyorman. Xullas bizning keyingi qiladigan ishimiz. Nega bu videoni menga yuborgan? Xullas 4-darajadagi hayot boshlandi. Men haligacha tushunmadim, nega 4-darajaga o'tishni hech kim xohlamagan.
Va bir necha soniyalardan so'ng men buni tushunib yetdim. Va men birinchi darajadagi kravatimga uyg'ondim. PvP sivilizatsiyasidagi birinchi daraja. Birinchi marta men kimningdir qo'liga o'lmadim va birinchi marta men bozorga borib narsa sotib olayotgan va halok bo'lmadim. Men shunchaki yiqilib o'ldim. Men chuqurlikka sakraganimda boshqa darajalarda suv bo'lardi. Lekin 4-darajaga o'tish haqiqatan ham qiyin ekan. Hech kim bunday balandlikdan sakragandan keyin tirik qolmaydi albatta. Shuning uchun aytisharkanda 4-darajadan o'tishning imkoniyati yo'q deb. Lekin qizig'i shundaki, hech kim 4-darajaga borishga harakat ham qilmagan. Nega men bu ma'lumotlarni bilaman? Chunki men hech qachon halok bo'lmayman-da. Men bilgan o'yinchilar o'zlarini darajalarini ko'taryapman deb o'ylayapti. Lekin ularda hatto imkon ham yo'q. Chunki PvP sivilizatsiyasi shunday yaratilganki, bu yerdan hech qachon chiqa olmaysan. Shuning uchun men o'z kuchimni bularni bilish uchun sarflayman. Men tillolik qilich oladigan darajaga boraman. Agar mabodo u yerga men o'lib qoladigan bo'lsam, men albatta yana bu yerga qaytib kelishga harakat qilaman. Demak, Eve bu qudratlilardanmi? Lekin u albatta o'lishi kerak.